Bu joyga o'tirib olinglar. O'zim mana shunaqa obrazda ko'rgim keldi. Fotosessiya uchun Ezodil oldiga keldim. Hijob o'rab ko'rishni maslahat berdilar. Qizlar bilasizlar, o'zi Ramazon oyidan keyin to'y sezoni boshlanadi. Agar sizlarga ham har xil turdagi qizlarimizga, kelinlarimizga ko'ynakli kerak bo'lsa yoki hijob yopiq singillarimizga kerak bo'lsa, bemalol Ezodil saloniga kelib tanlasanglar bo'ladi. Juda ham chiroyli ko'ynaklar bor. Bular hammasi chetdan keltirilgan. Va undan tashqari bir soatda shunaqa chiroyli qilib makiyaj ham qilib qo'ydilar. Qaranglar. Profillarini sizlar uchun atmetka qilib qoldiraman. Qizlar hammalarga xayrli kech. Sochlarimni chiroyli qilib oldim, chunki bugun iftorlik ko'chada bo'lar ekan. Ezodil meni chiroyli qilib bo'yantirib qo'ydi, yuvmadim, chunki menga yoqdi makiyaj. Sochimni o'zim qilib oldim uyga kelib. Ko'ylagim polnisiy so'raganlar uchun. Buni Gulidan oldim anu kuni. Qizlar, men profilimni juda ham yaxshi ko'raman. O'zim profilimni juda ham nima desam bo'ladi, asrab avayliman. O'shaning uchun hatto yo bo'lar bo'lmas kifliga qo'shilurmayman, lekin har doim